Assalomu alaykum, navbatdagi mijozimiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshi. Yaxshimisiz, aka? Ha, man Trans Maximum Logisticsdanman. Ballonlar Megavandan. Mana, yurib berishi yomon emas. Yaxshi yurib berishi. Mana hozir ham shu Dura nima? Duraturn. Duraturn, ha, Duraturn aka, men nimasiga e'tibor bermay qolibman. Duraturn ballonlarini nimani taqyapmiz. Organizatsiyadan qo'yib beryapti yigitlar. Yaxshi, mana shu Duraturn, xudo xohlasa. Yaxshi yurib bersa, yaxshi. Пробег i yaxshi bersa yurishlari. Necha yildan hamkorlik qilib kelamiz, aka, siz bilan, xudo xohlasa? Sizlar bilan 3 yildan baqa hamkorlik qilamiz. 3 yil bo'ldi Zo'r. hamkorligimizga. Zo'r, aka. Ballonlarning sifatidan va пробег laridan mamnunmisizlar? Пробег lar yaxshi, yomon emas lekin yaxshi пробег lar. Yaxshi пробег beryapti. Chunki bizada bitta emas, ko'p mashinalar oladi, qo'yishadi. Bu bolalar yaxshi deb aytishyapti. Yaxshi пробег beryapti holi. Keldingiz, hozir o'rnatib berishyapti. Ha, keldi, mana o'rnatib beryapti, mana bolalar nima qilib o'rnatib berishyapti. Yaxshi. Rahmat, aka. Zo'r.